Malayziyadagi zo'r ta'sirga ega bir turkum islomiy tashkilotlarning hamkorligida 7-iyul insonlik suhbat yig'ini Uyg'urlarga ko'ngil bo'lish degan temada suhbat yig'ini o'rinlashtirgan bo'lib, bir qism Sharq Turkiston tashkilotlari vakillari yig'inda navbatdagi og'ir vaziyatni tonishtirib o'tdi. Yer shari tinchligi tashkiloti va Malayziyada Sharq Turkiston da'vosi uchun aktiv ovoz chiqarib kelayotgan Malayziya musulmon yoshlar harakati ABM Vadarx va Uyg'urlar uchun Malayziyaliklar qatorliq ko'plagan tashkilotlarning hamkorligida o'rinlashtirilgan mazkur suhbat yig'inida Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyati va xalqaroning, xususan islom dunyosining bu haqdagi mas'uliyati muzokara qilindi. Amerika Federatsiya tekshirish idorasi FBI'ning boshlig'i Christopher Wray bilan Angliya harbiy istixborot 5-boshqarmasining boshlig'i Kim McCollum birlikda bayonot berib, Xitoy paydo qilayotgan tahdid haqida qattiq ogohlantirish berdi. Christopher Wray, Xitoy bizning iqtisodiy va davlat xavfsizligimiz uchun uzun muddatli tahdid deb ko'rsatdi. Kim McCollum Angliyaning yaqinqi 3 yilda Xitoyning jasuslik harakatlariga qarshi turish ishini bir hassa oshirganligini aytdi. Egilinishcha, bu ikki davlat istixborot boshliqlarining tunji qitim Londonda bir arga kelishi bo'lib hisoblanadi ekan. Xitoy tadqiqotchilari partiya a'zolarining Kommunist partiyaga bo'lgan sadoqatmanligini bayqay oladigan yangi sun'iy idrak uskunni yasab chiqqanligini e'lon qilgan. Bu yangilik e'lon qilinib, xalqarada zo'r g'ulg'ul qo'zg'agandan keyin mazkur sun'iy idrak uskunasiga aloqador uchur va ma'lumotlar to'rdan o'chirilgan. Xabar qilinishicha, Xitoy Xilfiy davlatlik ilm-fan markazi sun'iy idrak tadqiqot o'rni Xitoy Kommunist partiyasi qurilganligining 101 yilligi bo'lgan 1-iyunda aqliy iqtidorli siyosiy ideya uskunlari nomli bir yurish uskunlarini ijod qilganligi e'lon qilingan. Amerika dengiz armiyasi quruqlikda jang qiluvchi qismining qo'mondoni general David Bergiz bir to'qinish yuz berganda Xitoy armiyasining qo'mondonlik kontrol qilish mexanizmi va ashyo oburti omillarining asosli nishon bo'ladiganligini va o'zlarining Xitoyning mushuninga o'xshash tanlashlarga yuzlanishini mo'ljallanganligini aytdi. General Berger Washingtondagi Hudson institutida so'z qilib, Amerika dengiz armiyasining yangi jang ta'limoti va kuch loyihasi haqida to'xtaldi. Malayziya bosh ministri Ismoil Sabri Yaqub va Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an Anqarada ko'rishgandan keyin birlashma axborot e'lon qilish yig'ini ochdi. Prezident Erdo'g'an bilan Malayziya Turkiya hamkorligini texmo atrofli saviyaga ko'tarishga qo'shilganligini tilga olgan Yaqub, hamkorlik doirasi iqtisod, ma'rif, yemeklik bexatarligi, sayohat, islom bankisi va mudofaa sanoati qatorliq sohalarni o'z ichiga oladi. Bu hamkorlik o'zaro manfaat yetkazish asosida davomli taraqqiy qiladi dedi. Angliya bosh ministri Boris Johnson hokimiyat beshidagi konservativlar partiyasining raisligidan istifa beradiganligini, yangi rahbar saylangacha bosh ministerlik vazifasini o'taydiganligini e'lon qildi. Türkiye bilan İsrailya o'rtasida İsrailya Avasiya şirkati aeroplanlarının Türkiye'ye uçuşunu qayta başlashiga yo'l qo'yadigan dastlabki kelishim imzoladi. Bu kelishim İsrailya Avasiya şirkatlarining 1951 yildan buyon tunji qitim Türkiye'ye uçadigan Avasiya liniyasini asliga keltirishga yo'l qo'ydi.